kimyoviy reaksiya tezligi ikkinchi test tenglama berilgan to'rt molekula ammiak yetti molekula kislorod ishtirokida yonib to'rt molekula no ikki va olti molekula suv hosil qilish reaksiyasi ushbu reaksiyada ammiakning boshlang'ich konsentratsiyasi berilgan nol sakkiz mol taqsim litr yoki nol sakkiz molar bir sekunddan keyin 3.4 gram to'rt gramm taqsim litrgacha kamaydi uch gramni molga o'tadigan bo'lsam agar 17 ga bo'ladigan bo'lsam 0.2 ikki chiqadi 0.2 mol taqsim litr degani bu ya'ni konsentratsiya yoki okay, molar. 0.8 molardan 0.2 nol o'zgaryapti bu degani 0.6 olti malyяr o'zgardi ya'ni reaksiyaga kirishdi agar 4 molekula ammiak reaksiyaga kirishib Molekula buysa, 0, 6 molekula suv hosil bo'lsa 0.6 olti ammiak reaksiyaga kirishganda qancha molekula suv hosil bo'ladi buni demak topishimiz mumkin proporsiya orqali bu yerdan demak 0.9 kelib chiqadi endi yani 0.9 mol taqsim litr konsentratsiya o'zgarishi bu ya'ni suv bo'yicha suv 150 yuz sekund davomida 0.9 konsentratsiyasi o'zgaradi yoki delta s bu suv uchun ya'ni konsentratsiya o'zgarish agar buni vaqtga bo'ladigan bo'lsam bir yuz ellik sekundga buni qiymati mol taqsim litr buniki sekund demak mol taqsim litr pasti esa sekund bu yerda chiqadi demak nol butun nol nol olti mol taqsim litr ko'paytirilgan sekund ya'ni olti uni usti minus uch bu b javobga to'g'ri keladi